O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi huzuridagi o'quvchilarni kasb hunarga yo'naltirish va psixologik pedagogik respublika tashxis markazi tomonidan maktab va maktabgacha ta'lim tizimidagi ijtimoiy psixologik xizmat va kasb hunarga yo'naltirishda innovatsion yondashuv mavzusidagi psixologlar forumi o'tkazildi. Forum davomida psixologlar uchun 2024-2025 o'quv yiliga mo'ljallangan namunaviy ish reja taqdimoti va guruhlarda addiktiv xulq-atvor turlari sabablari va profilaktikasi, agressiv xatti-harakatlar, audiodestruktiv xulq-atvor profilaktikasi va voyaga yetmaganlar o'rtasida delikvent xulq-atvor profilaktikasi, qadriyatlar shaxsning asosi sifatida mavzulari asosida ishtirokchilarning bilim va ko'nikmalari oshirilishiga erishildi. Har yili markazimiz tomonidan psixologlarimiz uchun ushbu ko'tarinki kayfiyatda forum tadbirlari o'tkaziladi. Ushbu forum tadbirlaridan asosiy ko'zlangan maqsadimiz bu umumta'lim muassasalarida ta'lim sifatini yanada samarali tashkil etishda psixologik xizmatni yo'lga qo'yish, pedagoglarimiz orasida kasbiy stress va emotsional so'lish holatlarini oldini olish, bu borada psixologlarimizga ilg'or fundamental yaxshi mahsulotlarni tayyorlab yetkazish va har yili an'anaga aylangan yangi o'quv yili oldidan namunaviy ish rejalarini taqdim etish va namunaviy ish rejalariga mos ravishda psixologlarimiz uchun metodik qo'llanmalar bilan ta'minlash masalasi bizni markazimizni oldiga qo'yilgan ustuvor vazifa sanaladi. Ushbu tadbirda ham hududlardan kelgan 70 nafar trener mutaxassislarimiz, maktabgacha maktab ta'lim vazirligi huzuridagi boshqarmalarimizni mas'ul xodimlari ishtirok etmoqda. Ushbu tadbirda markaz tomonidan yaratilgan yangi dasturlar asosida, yangi namunaviy ish rejalar asosida ishlash tartiblari qanday ekanligi, psixologik xizmatni yo'lga qo'yishda aynan nimalarga e'tibor qaratish lozimligi to'g'risida dolzarb masalalar bo'yicha ayni paytdagi mashg'ulotlarimiz olib borilmoqda. Ya'ni ushbu mahsulotlarimiz guruhlarga bo'lingan holatlarda yangi ishlab chiqilgan dasturlar asosida amalga oshirilyapti. Ya'ni umumta'lim muassasalarida o'quvchilar orasida addiktiv xulq-atvor profilaktikasi, autodestruktiv xulq-atvor profilaktikasi va pedagoglarimiz orasida ko'proq uchraydigan kasbiy stress va emotsional charchoq holatlarini oldini olish bo'yicha kasbiy stress profilaktika dasturlari bo'yicha bir qator guruhlarda amaliy ishlar amalga oshirilyapti. Psixologlarimiz uchun ushbu forum dasturi har yili an'anaga aylangan, har yilda o'tkaziladi va kaskad usulida hududlarda mutaxassislarimiz olgan bilim va ko'nikmalarini hududlarda o'zlari barcha umumta'lim muassasalari psixologlariga targ'ibot tashviqot ishlarini olib borishadi va kasbiy bilim va ko'nikmalarini oshirishadi. Ushbu forumda berilgan korreksion dasturlar, umumta'lim muassasalarida psixologlar ish faoliyati foydalanishi mumkin bo'lgan barcha vazifa va topshiriqlar bevosita markaz tomonidan muvofiqlashtiriladi va hududlarda o'quvchilar yoshlarini tarbiyasiga aynan ular bilan psixologik xizmat ko'rsatishlik borasidagi ishlarni olib borishda bevosita nazorat qilib boriladi hamda tahliliy natijalar qilinadi. Yil yakunlari bo'yicha umumta'lim muassasalarida ta'lim olayotgan o'quvchilarni turli noxush holatlarni oldini olish borasidagi qilingan sa'y-harakatlar, amalga oshirilgan ishlar bo'yicha mutaxassislarimiz tomonidan hisobot shakllari olinadi va monitoring natijalari keyingi yilda hisobiga ustuvor vazifa sifatida belgilab, shunga qarab yangi ish dasturlar va mutaxassislarimiz uchun ish rejalar tuzib chiqiladi. Ushbu forum o'tkazilishidan asosiy maqsad maktabgacha va maktab ta'limi tizimidagi ijtimoiy psixologik xizmat yo'nalishida innovatsion yondashuvni joriy etish, psixologlarning ijodiy faolligini oshirish, qo'llab-quvvatlash, ijodiy izlanishlarni rivojlantirish, psixologik xizmatga oid islohotlar izchilligini ta'minlash, psixologik xizmat sohasidagi rivojlangan davlatlar ish tajribalarini o'rganish, talqin etish, ommalashtirish va hamkorlik strategiyasini belgilash, xalqaro ilmiy aloqalarni rivojlantirish, ta'lim psixologiyasi sohasidagi ilg'or fundamental tadqiqotlar bo'yicha ilmiy resurslarni birlashtirish, psixologlarning huquqlari va qonuniy manfaatlari ustuvorligini o'zaro hurmat va manfaatlarni inobatga olinishidan iboratdir. Shuningdek, tadbirning o'tkazilishi psixologlarga bildirilgan e'tibor natijasi bo'lib, o'z kasblarining fidoyisi, mas'uliyatli bo'lishi, kelajak avlod tarbiyasiga, ayniqsa ularning ruhiy salomatligiga katta hissa qo'shishlariga zamin yaratadi.